Hayotda juda ko'p kutilmagan hodisa va voqealar sodir bo'ladiki, ba'zan yaxshiamki buni hech kim ko'rmadi deb xursand bo'lishadi, lekin afsuski uni kuzatuv kamera yozib oladi. Aynan hozir men sizlarga mana shunday kutilmaganda sodir bo'lgan voqealarni ko'rsataman. Lekin video boshlanishidan oldin like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Albatta ki hech kim 5 soniyali qoidani bekor qilmagan, lekin bu baribir achinarli. Bu yigit shunchalik zo'rki, unga bitta billiard stoli kamlik qiladi. Bu yigitning ko'rinishidan ma'lumki, u bunday bo'lishini aslo kutmagandi, lekin nachora bo'lgan ish bo'ldi. Siz e'tibordan chetda qolishga umid qilganingizda, boshlig'ingiz kabinetida allaqachon sizning holingizga kulayotgan holat. Bu hayotda oldingizda hamma eshiklar ochiq, dedi ular. Siz shunchaki eshikning tutqichini torting, dedi ular. Siz buni bilardingizmi, Vietnamdagi odamlar uchrashganlarida doimo mana shunday raqsni ijro etishadi. Agarda kalimar o'yini Rossiyada tasvirga olinganda, unda bu g'ayrioddiy o'yin albatta ssenariyaga kiritilgan bo'lar edi. Bu yigit bitta narsadan tashqari, boshqa hamma narsaga tayyor edi. U kutilmaganda qurbaqaning hujumiga tayyor emas edi. Barma kuyasan. Ana kuydi. Qaraman qo'ymaydi. Qo'ling yopishib qoldimi? Hech narsa emas. Az apayın kesin aytaman kolini bir kaşı yürü oladı ki. Yaşı oladı. Ne ki o? Katıqdan su toplamca aşıp gidersen. Ko'rinishidan bu yigitning kuni ertalabdan yaxshi boshlanmaganga o'xshaydi, lekin u hech qanday vaziyatda tushkunlikka tushmaydiganga o'xshaydi. Agar sizda shunday qobiliyatlar mavjud bo'lsa, avtoservisning umuman keragi bo'lmaydi, to'g'rimi? Ko'rinishidan lift buzilib ketgan taqdirda ham bu qiz o'z poyafzolini tashlab ketmaydi. Qayerdagi chichilagan qizlarga like bosasizlar, podpiska bosasizlar. Bu birodarimiz musofir yurtda oilam, bola-chaqam deb xizmat qilib, qiynalib pul topyapti. Qancha like bosasizlar? Keyingi safar bu yigit ehtimol Zinapoyani tanlaydi. Agarda u ishdan bo'shatilmasa. Ba'zida mushuklar uyda shunday ishlar qilishadiki, ular buni qanday qilishganini bilish uchun faqatgina kuzatuv kamera yozuvi orqali bilish mumkin. Har qanday ofisda baland ovozda gapiradigan va hammani chalg'itadigan odam bor. Bu odam esa yangi bosqichga ko'tarilganga o'xshaydi.
bilasiz mi? Shunday paytlar bo'ladi ki, siz bir muammoni hal qilishni xohlaysiz u, lekin darhol mingta muammoga ega bo'lasiz. Sizda ham shunday bo'lganmi? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Kutilmaganda bu qizning televizori joyidan tushib ketdi va hayratdan uning og'zi ochilib qoldi. Telefonga juda ham ko'p berilib ketishining oqibati. Bu narsa transport vositasiga qarshi ishlashi mumkin, ammo bunday kachoq yigitga qarshi emas. Ajdaho malikasi har doim kerakli vaqtda samarali tarzda paydo bo'lishga muvaffaq bo'lgan, ammo u hali ham bu yigitdan uzoqda. Bechara qiz, tabiiyki u bunday bo'lishini aniq kutmagandi. Bu video uchun bizda juda ko'p savollarimiz bor. Birinchidan, qanday qilib oldidagi katta narsani ko'rmasligi mumkin? A, tushunarli. Bu qiz kimdir bilan telefonda suhbat qilib, e'tibor bermaganga o'xshaydi. Bu o'g'ri esa birovning hovlisiga kirib, mototsiklini o'g'irlab ketmoqchi bo'ladi. Lekin hovlidan chiqish payt mototsikl darvozaga ilashib qoladi va bundan xabar topgan egasi lapotkini ko'tarib kelib, o'g'rini haydab yuboradi. Telefonga ko'p berilib ketgan odamning oqibati mana shunday bo'ladi. Bu odam o'g'rilik qilganidan keyin kuzatuv kamerani ko'rib qoladi va kameraga kulib, o'g'irlagan narsasini egasiga qaytarib beradi. Bu xodim esa ishda shunchalik zerikkanki, hattoki u o'z qo'li bilan gapiryapti. Videorolikni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, demak sizni qiziqtirgan. Shuning uchun videoga do'stona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.